Oy, Yerning yagona tabiiy sun'iy yo'ldoshi va uning koinotdagi eng yaqin qo'shnisi. Katta ehtimol bilan Oy sayyoramizga Mars o'lchamidagi obyekt qulaganida paydo bo'lgan. Falokat milliardlab yillar oldin sodir bo'lgan. U yerni erigan sharga aylantirgan hamda sovugan va dumaloq shaklga ega bo'lgan materiyaning katta qismini orbitaga chiqarib tashlagan. Endi kraterli sfera sayyoramiz atrofida aylanib, okeanlarning to'lqinlanishi va oqimiga sabab bo'layapti. Oyning hajmi yerning 4dan 1 qismidan biroz kattaroq. Bu uni quyosh tizimidagi 5-chi yirik tabiiy sun'iy yo'ldoshga aylantiradi. Oyning bir necha fazalari bor. Masalan, yangi oy, to'linoy, yarim oy, birinchi va oxirgi chorak. Ammo faza qanday bo'lishidan qat'iy nazar, qo'shnimizni tunda va ba'zan hatto kunduzi ham osmondagi boshqa kosmik obyektlar bilan adashtirib yuborish qiyin. Lekin keling, bir tasavvur qilib ko'ramiz. Kechasi uyg'onsangiz, oy odatdagidan boshqacha ko'rinishda. U yanada yorqinroq va kattaroq ko'rinadi. Ammo uyqusirab turgan paytingizda o'zgarishlar unchalik hayratlanarli emas. Siz o'rningizga yana qayta yotasiz va oy o'rnini Merkuriy egallaganini tushunmay ham qolasiz. Agar shunday bo'lsa, nima bo'lar edi? Quyoshga eng yaqin sayyora Merkuriyning yuzasi oy manzarasiga o'xshaydi. U meteorit kraterlari bilan qoplangan. Merkuriy hajmi Yerning 5dan 2 qismidan oshmaydi. Shunga qaramay, u oydan biroz kattaroq. Shuning uchun ham sayyora Yerga ko'proq ta'sir o'tkazadi. Tunlar yanada yorqinroq bo'ladi, suv toshqinlari kuchayadi. Oy sikli, aniqrog'i, Merkuriyning barcha bosqichlardan o'tadigan davri 14 soatga qisqaroq bo'ladi. Lekin umuman olganda, bunday almashish sayyoramizning holatiga katta ta'sir qilmaydi. Venera haqida nima deyish mumkin? Agar biz o'rganib qolgan odatiy oy o'rnini quyosh va oydan keyin 3-chi o'rinda turuvchi yorqin tabiiy obyekt egallasa-chi? Venera ko'pincha Yerning singlisi deb ataladi. Chunki ularning massasi va hajmi deyarli bir xil. Bizning osmonimizdagi Venera oy yuzasidan kuzatilgan yer kabi hajmda bo'lar edi. Tong yulduzi oydan ancha yorqinroq porlardi. Birinchidan, sayyora quyosh nurini 6 marta ko'proq aks ettiradi. Ikkinchidan, u kamida 16 marta ko'proq joy egallaydi. Shuning uchun ham yer yuzidagi tullar sahardagi kabi g'ira-shira yorug' bo'lar edi. Agar siz Veneraga qarasangiz, uning bulutlarga o'xshash sarg'ish, tumansimon girdobini ko'rasiz. Venera Yerning sun'iy yo'ldoshiga aylanmas edi. Ehtimol ikkala sayyora ham umumiy massa markazi atrofida aylanar, oqibatda orbitada juda g'alati hodisa sodir bo'lar edi. Agar Venera oy bilan bir xil tezlikda harakatlansa, tez orada sayyoralar bir-biriga urilib ketardi. Xo'sh, tasavvur qilishda davom etamizmi? Oy o'rnini Mars egallagan bo'lsa nima bo'lar edi? Bu qizil sayyorani siz oydan 2 barobar katta bo'lgani uchun tezda payqagan bo'lar edingiz. Sayyora sirtini keng ko'rsatuvchi g'ayrioddiy rang va qora dog'lardan hayratlanish uchun sizga teleskopning ham keragi bo'lmasdi. Qizil sayyora e'tiboringizni tortmasa ham, nimadir joyida emasligini aniq his qilasiz. Mars Yerning yarmicha, lekin oydan bir necha barobar katta. Agar ulkan kosmik obyekt o'zidan-da kattarog'i bilan almashtirilsa, bu nozik muvozanatning buzilishiga olib keladi. Agar omadingiz kelmasa va Mars oy bilan o'rin almassa, siz o'zingizni qirg'oqdan topasiz hamda zudlik bilan yuqoriroqqa qochishingiz kerak bo'ladi. Sababi sayyora ta'sirida kuchli to'lqinlar ko'tariladi. Ular ulkan tsunamiga aylanib, qirg'oqqa yopiriladi. Mars quyosh nurini oyga qaraganda ko'proq aks ettiradi. Natijada tullar yorug'roq bo'ladi. Yerdagi landshaftlar dahshatli qizg'ish rangga bo'yaladi. Ammo teleskop yordamida siz butun quyosh tizimidagi eng yirik tog' bo'lgan Olimp manzaralarini tomosha qilishingiz mumkin bo'lardi. Mars yer orbitasini keskin o'zgartirish uchun yetarlicha katta emas. Ammo vaqt o'tishi bilan ikki sayyora albatta bir-birining atrofida aylana boshlaydi va qo'sh sayyoralar tizimini yaratadi. Mars borgan sari yaqinlashaveradi. Oqibatda unga bo'lgan sayohat haqiqatga aylanadi. Kattaroq sayyoralarning navbati keldi. Agar oyning o'rnini Yupiter egallasa, yer mustaqil sayyora sifatida mavjud bo'lishini to'xtatadi. U quyosh tizimidagi eng katta sayyoraning sun'iy yo'ldoshiga aylanadi. Lekin yaxshi yangilik bor. Bu holda odamlar ajoyib go'zallikni ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladilar.
Yupiter oydan nihoyatda katta va ulkan chiziqli shar butun ufq bo'ylab cho'ziladi. Atmosferasida suzayotgan sariq, jigarrang, qizil va oq bulutlar sizni hayratda qoldiradi. Agar bunga vaqtingiz bo'lsa albatta. Afsuski, gazdan iborat gigantning tortishish kuchi darhol zilzilalar, vulqon otilishi va tsunamilarga olib kelardi. Yer qobig'i va mantiyasi Yupiter tomon tortila boshlar va parchalanib ketardi. Zaminimizni ezib, turli tomon 90 metrga yoyib tashar edi. Afsuski, yer tezligi Yupiter orbitasida qolish uchun zarur bo'lgan tezlikdan faqat 10% ni tashkil qiladi. Aynan shu sababdan bir sutkadan kamroq vaqt ichida sayyoramiz gaz giganti bilan to'qnashar edi. Keling, qayg'uli narsalar haqida gapirmay qo'ya qolaylik. Oy o'rniga Saturn bo'lsa, bu unutilmas manzara bo'lar edi. Chunki ushbu sayyora bizning tabiiy sun'iy yo'ldoshimizdan 35 marta kattaroqdir. Oltin rangdagi shar 18 daraja osmonni egallaydi. Mashhur halqalar esa butun samo bo'ylab cho'zilardi. Yer bu gigantdan o'zining sun'iy yo'ldoshidan ko'ra biroz uzoqroqda joylashgan bo'lar edi. Saturn bizning sayyoramizdan ancha kuchli bo'lgani uchun yer uning sun'iy yo'ldoshiga aylanardi. Afsuski, yerning aylanish tezligi yetarli emas va bir necha kundan keyin biz Saturnga borib urilar edik. Lekin sayyora atmosferasiga yetib borishdan oldin biz uning ajoyib halqalaridan o'tishimiz kerak bo'lardi. Ular kometalar, asteroidlar va parchalangan sun'iy yo'ldosh bo'laklaridan iborat. Bu qiyin yo'l bo'lardi. Shuning bilan birga Yer Saturn sun'iy yo'ldoshini ham chetlab o'tishi kerakligini unutmang. Ular esa kam emas, ko'p emas, 53 ta. Agar to'qnashuv sodir bo'lmasa va Yer 54-chi sun'iy yo'ldoshga aylansa-chi, unda gigantning tortishish kuchi butun dunyoda kuchli tektonik siljishga olib keladi. Sayyoramiz parcha-parcha bo'lar va oxir-oqibat undan hech narsa qolmasdi. Bunday bo'lishini esa biz aslo istamaymiz. Uran ham, Neptun ham muzdan iborat gigantlardir. Ular taxminan bir xil o'lchamda, Yerdan kattaroq, lekin Saturn va Yupiterdan kichikroq. Ikkala sayyora ham muz bilan qoplangan va chiroyli, yashil aralash kulrang ko'rinishi bilan maqtana oladi. Agar ulardan biri oyni almashtirsa, oqibati bir xil bo'ladi. Shuning uchun istaganingizni tanlang. Nima, Neptun deysizmi? Mayli. Bir kun kelib osmonda Neptunni ko'rsangiz nima bo'lardi? Neptun oydan 14 marta katta. Ko'rinishi nafaqat kunduzi, balki kechasi ham ulkan, yorqin ko'k sharga o'xshaydi. Siz Neptun quyoshdan 15 marta katta bo'lgani uchun muntazam ravishda quyosh tutilishini kuzatardingiz. Quyosh Neptun orqasida g'oyib bo'lgandan so'ng, bizning sayyoramiz 1,5 soatdan ko'proq vaqt davomida qorong'u zulmat qo'ynida qolardi. Neptunning massasi Yerning og'irligidan 17 baravar ko'p va tortishish kuchi ancha kuchli. Shuning uchun bizning sayyoramiz sun'iy yo'ldoshga aylanardi. Ha, yana avvalgidek, u Neptunning eng katta hamrohi Tritondan biroz uzoqroqda joy egallardi. Aytgancha, u holda Yer oxir-oqibat ushbu kosmik obyekt bilan to'qnashish xavfi tug'ilardi. Lekin faraz qilaylik, biz omadlimiz va Neptunning hech bir yo'ldoshi bilan to'qnashmadik. Ammo shunda ham muammolar yetarlicha bo'lar edi. Yerdagi to'lqinlar hozirgidan 1000 marta kuchliroq bo'lardi. Neptunning tortishish kuchi yerni parchalab tashlamas, balki sayyoramizni istardi. Seismik faollik asta-sekin kuchayib, zilzila va vulqonlar otilishiga olib kelardi. Natija esa doimgidek xursand qiladigan emas. Oyning o'rnini boshqa biron sayyora egallasa, nima bo'lishini bilib oldingiz. Endi yanada qiziqarliroq faktlar bilan o'rtoqlashamiz. Ekrandan uzoqlashmang. Ekspert Media kanaliga obuna bo'ling. Xo'sh, xayolingizda ikkita parallel gorizontal chiziq torting. Endi ularni istalgan nuqtada ikki xil usulda birlashtiring. Pastki chiziqdan yuqoriga va diagonal chiziqqa to'g'ri keladigan vertikal chiziq qaysi biri qisqaroq? Vertikali albatta. Bu yuqori va pastki chiziqni ulashning eng qisqa yo'li. Bu siz bilan o'rganmoqchi bo'lgan mavzuyimizga eng asosiy javob. To'g'ri chiziq bo'ylab orbitaga kirish oson va tez. Pastki chiziq yer yuzasi. Bizning sayyoramiz ta'sirchan massaga birlashgan barcha turdagi materiyalarning murakkab qatlamidir. Deyarli 6 sextillion tonna. Bu 6000 milliard milliardga o'xshaydi. Umuman olganda nollarning katta to'plami. Aslida bu massaning barchasi ulkan magnit kabi ishlaydi.
Bu boshqa narsalar qatorida yer bizga hammamiz bilgan narsalarni qo'llab-quvvatlashga imkon beradi. Atmosfera. Yuqori chiziq yer atmosferasining chegarasi. Uning ustidagi hamma narsa sayyora orbitasi va ochiq fazodir. Lekin atmosferaning o'zi ham materiya bilan to'lgan. Bu o'z zichligiga ega bo'lgan gazlar birikmasidir. Shuttle uchirilganda bu gazning butun og'irligi doimo unga bosim o'tkazadi. Natijada ishqalanish kelib chiqadi va uni juda sekinlashtiradi. Vakuumdan o'tish esa havoni kesishga o'xshaydi. Atmosferani kesib o'tish ko'proq uzum yoki qulupnay jelesini yorib o'tishga o'xshaydi. Undan o'tish uchun juda ko'p quvvat va kuch talab etiladi. Shuningdek, yer deb ataladigan ulkan magnitning tortishish kuchini ham yoddan chiqarmang. Samolyotlar atmosferadan o'tishda unchalik qiynalmaydi, chunki u zichlikdan yerdan ko'tarilish va balandlikni saqlash uchun foydalanadi. Bunda ularga ikkita narsa yordam beradi: dvigatelning kuchi va qanot shakli. Samolyot qanotlari oldindagi havoni ikki oqimga ajratadi. Tabiiyki, oqimlar qanot ortida birlashishga intiladi. Lekin qanot shakli tufayli yuqori oqim tezlashadi. Havo qanchalik tez harakat qilsa, shunchalik ko'p zichlikni yo'qotadi. Bu qanot ostidan o'tadigan oqim yuqoridagisidan ko'ra zichroq ekanligini anglatadi. Bu samolyotning bosqichma-bosqich ko'tarilishiga sabab bo'ladi. Aslida qanotlar samolyotlarga havoda sirpanish imkonini beradi. Tabiiyki, buni samolyotni oldinga siljitadigan ulkan kuchsiz amalga oshirib bo'lmas edi. Tortishish kuchi aynan shuning uchun kerak. Faqat yerdan ko'tarilish uchun samolyotlarga juda katta tezlik lozim. Tezlik ko'p jihatdan samolyot turiga bog'liq. Yengil samolyotlar uchun soatiga 96,5 km kifoya. Ulkan samolyotlarga esa soatiga taxminan 241 km'ni tashkil qiladi. Boeing 847 uchish va 3 km balandlikka ko'tarilish uchun 3 tonnadan biroz kamroq yoqilg'i yoqadi. Bu ma'lumotlarning bari ajablanarli tuyulishi mumkin, ammo keling, kosmik kemaga e'tiborimizni qaratamiz. Birinchi bo'lib, gorizontal uchishda foydasiz bo'lishi mumkin bo'lgan yoqimtoy, mayda va kalta qanotlar ko'zga tashlanadi. Boshqa tomondan qaralsa, ulkan qanotlar kosmos vakuumida foydasiz bo'lardi. Ularni bardoshli qila oladigan darajada baquvvat ishlash ham qiyin. Kosmik kemaning kichik qanotlari faqat bitta maqsadga xizmat qiladi. Qurilmaning kelajakdagi missiyalarda ishlatilishi uchun xavfsiz qo'nishiga. Ularning o'lchamlari faqat shuttle atmosferaga kirishi va uni yerga qo'ndirish paytida nazoratsiz aylanib ketishining oldini olish uchun yetarli bo'lishi kerak. Chunki qo'nish paytida dvigatellar ishlamaydi. Kosmik kemaning dvigatellari samolyot dvigatellaridan butunlay farq qiladi. Samolyot dvigatelining ishlashi uchun havo talab qilinadi. Shuttle dvigateliga havoning keragi yo'q, chunki kosmosda havo bo'lmaydi. Shuning uchun shuttle'larda raketa dvigatellaridan foydalaniladi. Raketa dvigateli nimani anglatishini va u qanday ishlashini bilish uchun sharni shishirib qo'yib yuboring. U havo tugamaguncha aylanib yuraveradi. Bu vaqt davomida u chiqadigan havoga teskari yo'nalishda harakat qiladi. Uchish uchun raketa dvigateli ham yetarli kuch ishlab chiqarishi va kerakli miqdordagi yoqilg'ini yoqishi kerak. Aslida kosmik kema zarur quvvatga erishish uchun parvoz paytida shunchalik ko'p yoqilg'i talab qiladiki, uni uchtagina dvigatel yoqib tugata olmagan bo'lardi. Buning uchun ikkita qo'shimcha qattiq yoqilg'i raketa tezlatkichi va uchirishning oxirgi bosqichida tashlanadigan alohida ulkan yonilg'i baki lozim. Shuttle yetarli quvvat bilangina orbitaga kira oladi. 3ta dvigatel va 2ta tezlatkichli shuttle'ning tortishish kuchi taxminan 3,5 million kilogrammni tashkil qiladi. Bunday kuchni ta'minlash uchun tashqi bakda taxminan 725 000 kilogramm raketa yoqilg'isi mavjud. Parvozni boshqarish uchun bu 3ta dvigatel hayratlanarli darajada murakkab tuzilishga ega bo'lishi kerak. Agar biz uni samolyotlardagi kabi qayta loyihalashtirsak, shuttle'ni orbitaga chiqarish mumkinmi? Afsuski, yo'q. Diagonal trayektoriyada zarur tezlikni ushlab turish uchun undan ham ko'proq yoqilg'i kerak bo'ladi. Haqiqat shundaki, agar samolyot atmosferadan yuqoriga chiqsa ham, yer baribir qo'yib yubormaydi. Atmosferadan chiqib ketish uchun yerdan ko'tarilgan har qanday obyekt qochish tezligi deb ataladigan nuqtani kesib o'tishga yetarli tezlikka ega bo'lishi kerak. Bu sayyoraning tortishish kuchini yengish va obyektning orbitaga chiqishini ta'minlash uchun kerak. Sayyoramizning orbital tezligi soatiga 28 000 km ni tashkil qiladi.
ko'rinib turibdi ki, bu samolyotning parvoz tezligidan, hatto tovush tezligidan ham anchagina yuqori. Endi samolyotning bunday tezlikda uchishiga qancha yoqilg'i kerakligini tasavvur qilib ko'ring. Bundan tashqari, u qulamasligi uchun yetarlicha kuchli bo'lishi ham kerak. Texnologiyaning narxi va murakkabligi shunchaki haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Shuttle'larning o'tmishda qolish ehtimoli olimlar va muhandislarni orbitaga chiqish uchun eng yaxshi yechimni topish kundadi. Shunday g'oyalardan biri kelajakda odamlarning ulkan kosmik liftda koinotga ko'tarilishidir. Kosmik lift bu orbitada yerning aylanishiga mos tarzda harakatlanadigan sun'iy yo'ldoshga bog'lanuvchi ulkan qurilma. Minora balandligi taxminan 35400 km bo'lishi kerak. U uglerod nanotrubalari kabi nihoyatda baquvvat materialdan yasalishi lozim. Qurilma ichidagi platformani elektromagnit tortishga ega mashinalar yordamida harakatga keltirish rejalashtirilgan. Yerdan sun'iy yo'ldoshgacha bo'lgan sayohat faqat 5 soat davom etadi. Bunday mega qurilma kosmosga tezroq va xavfsiz chiqish imkonini beradi. Ammo uglerod nanotrubalari bunday ulkan minora qurish uchun yetarli darajada kuchli emas ekan. Shu bois ideal materialni qidirish hali ham davom etmoqda. Shunga o'xshash yondashuvdan foydalanadigan boshqa loyiha kosmik tramvay deb ataladi. Loyihani ishga tushirish uchun zarur bo'lgan qurilish avvalgisidek katta emas, lekin baribir hayratlanarli. Bu vertikal vakuumli tunnellar bo'lib, u bizni magnit tortishish bilan ko'tarib, shuttle'ni itaradi. Havo uni sekinlashtira olmaydi. Elektromagnit kuch shuttle tunneldan o'tib o'zining orbitaga chiqish tezligiga erishguncha tezlanish beradi. Bunda shuttle kamroq og'irlik bosadi, chunki o'zida ko'p yoqilg'ini olib yurmaydi. Hozirgacha odamning bunday tezlikda qanday omon qolishi haqida bir og'iz so'z aytilmagan. Axir yetib kelgandan so'ng ekipaj a'zolari chalpakka aylanib qolishi kerak emas-ku. Agar bu g'oyalar sizga g'alati tuyulsa, so'ngisiga tayyorlaning. Odamlar orbitaga chiqish uchun samolyotlardan foydalanishi mumkin. Yo'q, men aldamayapman. To'g'ri, samolyotning o'zi kosmosga chiqa olmaydi, lekin u ishga tushirish platformasi sifatida harakat qila oladi. Balki undan ham yaxshiroq. Shu maqsadda qanotlari kengligi deyarli 122 metr bo'lgan maxsus samolyot yaratiladi. U 10 kilometrdan ortiq balandlikka ko'tarila oladi. Bunday samolyotdan uchirilgan kichik shuttle atmosferaning katta qatlamidan o'tishi shart emas. Ular birgalikda yerning tortishish kuchini yengishi osonroq bo'ladi. Richard Branson allaqachon Virgin Galactic dasturida sayyohlarni koinotga olib chiqish uchun ushbu g'oya ustida ishlamoqda. Videoga like bosing, Expert Media kanaliga obuna bo'ling. Izohlarda o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldiring. Qora tuynuklar bizni doimo hayratda qoldiradi. Chunki ular haqida juda kam narsa bilamiz. Hatto yorug'likni qochib ketishiga to'sqinlik qilib, atrofidagi hamma narsani o'ziga tortish qobiliyatini hisobga olganda, bu tushunarli. Biz ularni batafsil ko'rish uchun juda yaqin bora olmaymiz. Uzoqdangina kuzatish mumkin va bu juda olis masofa. Lekin shunday bo'lsa-da, ular haqida ko'p qiziqarli narsalarni o'rganishga muvaffaq bo'ldim va bugun men buni baham ko'rmoqchiman. Biz hammamiz bilamizki, ma'lum bir bosqichda yulduz qora tuynukka aylanadi. Lekin quyosh haqida nima deyish mumkin? U shunchalik ulkanki, ichiga yer kattaligidagi milliondan ortiq sayyora sig'adi. Ammo olimlarning fikricha, u qora tuynukka aylanishga juda kichkinalik qiladi. Buning uchun quyosh hozirgidan 20 marta kattaroq hajmga ega bo'lishi kerak. Shunda u o'ta yangi yulduzga aylanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Keyin yadro ichkariga qisqara boshlaydi. Tortishish kuchayadi va shundan keyingina quyosh qora tuynukka aylanishi mumkin. Bularning barchasi faqat faraz va taxminlar, lekin hech narsa xayol surishimizga to'sqinlik qilmaydi. To'g'rimi? Keling, quyosh qanday qilib qora tuynukka aylanishi mumkinligini tasavvur qilish uchun olimlar nazariyasini qo'llaylik. Buning uchun bizga 1916-yilda Karl Schwarzschild tomonidan kashf etilgan tortishish radiusi kerak. Bu nazariya, agar u qora tuynukka aylansa, kosmik jismning hodisa gorizonti qanchalik katta bo'lishini ko'rsatadi. Quyosh uchun bu radius deyarli 3 km. Oddiy qilib aytganda, agar quyosh qora tuynukka aylansa, uning diametri deyarli 6 km bo'lar edi. Tekis yuza bo'lsa, bu masofani taxminan 1 soat ichida bosib o'ta olasiz. Aytgancha, yer uchun tortishish radiusini ham hisoblab chiqish mumkin. Garchi bizning sayyoramiz hech qachon qora tuynukka aylanmasa-da, olimlarning fikriga ko'ra, u atigi 9 mm.
Shunday qilib, siz deyarli 1.7 santimetrlik qora tuynukka ega bo'lasiz. U shunchalik kichkina bo'ladiki, 50 so'mlik tangaga o'xshaydi. Ammo undan qanday xatarni kutish mumkinligi noma'lum. Tushunganingizdek, gipotezalarni va cheksiz yangi nazariyalarni qurish mumkin. Lekin haqiqatda mavjud bo'lgan va e'tiborni tortadigan narsalarni muhokama qilish ancha qiziqarli va muhimroq. Qora tuynuklar haqida gapirar ekanmiz, gigantlardan biri bilan tanishish vaqti keldi. Aql bovar qilmaydigan kosmik obyektning massasi quyoshnikidan 40 milliard marta katta. Bu qora tuynuk Holmberg 15A galaktikasining markazida, Abel 85 klasterida, bizdan taxminan 700 million yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan. Bu qora tuynuk hozirgacha kashf etilgan va yulduzlar harakatini kuzatish natijasida topilgan eng katta tuynuklardan biri. Uning hodisalar gorizonti quyosh sistemasidagi barcha sayyoralar orbitalarini va undan ham ko'proq narsani qamrab olishga qodir. U geliosferadan deyarli 13 marta katta. Bundan tashqari, uning diametri quyoshdan Plutongacha bo'lgan masofadan 40 marta kattaroq. Bu qora tuynuk shubhasiz o'zining kuchi va hajmi bilan insonni hayratda qoldiradi. Agar kosmik kema bexosdan shunday gigant oldidan kesib o'tsa, u bilan nima yuz berishi mumkinligini tasavvur qilishning o'zi ham qo'rqinchli. Darvoqa, qora tuynuklar uchuvchi kosmik jismlarni nafaqat atomlarga, balki ularni spagettiga ham aylantirishi mumkin. Olimlar bu hodisani aynan shunday deb atashadi. Lag'mon effekti. U shunchalik kuchliki, dastlabki xususiyatlaridan qat'i nazar, biron bir kosmik jism unga qarshi tura olmaydi. Barcha so'zlardan so'ng, qora tuynuklar faqat tortib olish va yo'q qilishga qodirdek tuyuladi. Ammo unda emas. Ular qanchalik g'alati tuyulmasin, obyektlar yaratishga ham qodir. Ba'zi olimlarning fikriga ko'ra, bizning koinotimiz katta portlashdan emas, balki qora tuynuk tomonidan hosil bo'lgan. Agar ularning nazariyasi to'g'ri bo'lsa, u holda yulduz qisqarganida vaqt to'xtaydi. Kengayish ortidan yangi koinot vujudga keladi. Buni isbotlash mumkin emas, chunki gipotezani sinab ko'rish uchun qora tuynukka yaqinlashishning ilojisi yo'q. Bu borada biz faqat kompyuter modellarini yaratishimiz mumkin. Afsuski, ular har doim ham haqiqatni aks ettira olmaydi. Qora tuynuklarning ba'zi xususiyatlari endi aniq bo'lsa-da, shuning uchun har qanday materiya ularga yetarlicha yaqinlashganda, u tortish disklarini hosil qiladi va uning xususiyatlarini o'zgartiradi. Materiyada yangi qobiliyat paydo bo'ladi. Energiyaning boshqa shakllarini o'zgartiradi. Masalan, gravitatsiyaviy nurlanish. Bu avtomashina motorining ishlashiga o'xshaydi. Siz bakni benzin bilan to'ldirasiz va undan harakat qilish uchun energiya paydo bo'ladi. Xuddi shu tamoyil qora tuynuklarga ham tegishli. Bu jarayon yadroviy sintezdan taxminan 30 marta samaraliroq. Quyosh va boshqa yulduzlardan topilishi mumkin bo'lgan quvvat. Ammo aql bovar qilmas kuchiga qaramay, qora tuynuklar abadiy emas. Olimlarning fikriga ko'ra, ular vaqt o'tishi bilan bug'lanib ketadi va bu sodir bo'ladigan davr hajmiga bog'liq. Tasdiq sifatida Hawkingning radiatsiya tamoyilini keltirish mumkin. Dastlab qora tuynuklar faqat so'rilishi mumkinligiga ishonishgan. Ammo kvant fizikasi va Stiven Hawking bu qarashlarni ostin-ustun qildi. Qora tuynuklar boshqa ko'plab obyektlar singari doimo mayda zarrachalar chiqaradi. Shu orqali energiyani behuda sarflaydi. Bu uzoq davom etadigan jarayon, lekin u kosmik jismni intihoga yaqinlashtiradi. Xuddi shamni yonishi kabi. Qancha uzoq davom etmasin, olov asta-sekin mumni eritib o'chadi. Qora tuynuk ham shunday. Tarkib topgan zarralarni asta-sekin yo'qotadi va o'zi ham yo'qoladi. Keling, qayg'uli emas, o'zgarmas narsalar haqida gaplashamiz. Galaktikamizdagi vaziyatni nazarda tutyapman. Astronomlarning hisob-kitoblariga ko'ra, somon yo'lida 10 milliondan 1 milliardgacha yulduz qora tuynuklari mavjud. Ularning o'rtacha hajmi quyosh massasidan 10 dan 24 martagacha katta. Raqamlarning bunday katta farqlanishi biz koinotning o'zini ham, uning elementlarini ham, shu jumladan qora tuynuklarni ham yetarlicha yaxshi bilmasligimizni anglatadi. Lekin boshqa tomondan, bu turli obyektlarning yangi xususiyatlarini kashf qilish kosmik tadqiqotlarni davom ettirish uchun ajoyib rag'batdir. Aytgancha, agar olimlar doimiy izlanmaganida, biz qiziqarli bir narsani bilib olmagan bo'lardik. Qora tuynukning tortishish kuchi tashqi yig'ilish diskining termal nurlanishini buzadi. Uni bukadi. Bilaman, bu juda murakkab eshitiladi. Shuning uchun buni oddiyroq tushuntirishga harakat qilaman. Termal nurlanish bu yerda biz o'rganganimizdan boshqacha harakat qiladi.
Qora tuynukda yorug'lik birinchi navbatda ichki diskda aks etadi. Shundan keyingina u qora tuynukning tortishish maydonidan qochib, olimlar zamonaviy texnikalar yordamida ilg'ashlari uchun imkoniyat yaratadi. Yanada soddaroq qilib aytganda, siz bumerangni otganingizni tasavvur qiling. U sizdan ma'lum masofaga uchib ketadi va keyin yana qaytib keladi. Qora tuynukning akretsiya diskining termal nurlanishi bilan ham xuddi shunday bo'ladi. Lekin bu hammasi emas. Olimlar tadqiqotda to'xtamaydilar va qo'shni obyektlarning xatti-harakatlarini kuzatish orqali qora tuynuklarning yangi xususiyatlarini kashf etadilar. Yangi farazlar ilgari suriladi. Ba'zan yangi taxminlar allaqachon aytilganlariga zid keladi. Neytron yulduzlarning qo'shilishi natijasida hosil bo'lgan qora tuynuk gurkirab turgan qo'ng'iroq kabi jiringlab, qora tuynuklarning oddiy fizikasini buzadi degan fikr ilgari surildi. Ko'plab boshqa farazlar kabi bu ham tasdiqlash yoki hech bo'lmaganda oqilona dalillarni talab qiladi. Agar aks sado haqiqatdan ham u yerda mavjud bo'lsa, u qora tuynukning kvant fazasidan kelib chiqishi kerak. Bu faqat yig'ish diski va hodisa gorizonti o'rtasida ma'lum bir tuzilma bo'lmasligi mumkin. Stephen Hawkingning so'zlariga ko'ra, biz kuchli radiatsiya impulslarini o'tkazishga qodir bo'lgan yupqaroq membrana bilan hodisa gorizontining uzluksiz tortishishini bartaraf eta olmaymiz. Buni tasdiqlash yoki rad etish juda qiyin. Nazariya uzoq va mashaqqatli mehnat talab qilgani uchun nazariya bo'lib qolaveradi. Balki siz bu savolga javob toparsiz. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, like bosing. Hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, Expert Media kanaliga obuna bo'ling. Portlashdan keyin yulduzlar odatda hayotga qaytmaydi. Ammo ularning ba'zilari o'ta yangi yulduz sifatida portlashdan omon qoladi. Bunday zombi yulduzlar kamdan-kam uchraydi. LP40-365 deb nomlangan juda katta namuna yaqinda kashf qilindi. Bu qisman kuygan oq mittcha, ya'ni butun yadro yoqilg'isini yoqib yuborgan yulduz vodorod. Portlash odatdagidan kuchsizroq va yulduzni yo'q qilish uchun yetarlicha emas edi. Go'yo yulduz portlagisi kelgan u, lekin portlamagandik. Shuning uchun materiyaning bir qismi hanuzgacha saqlanib qolgan. Bu zombi yulduzlardan biri oq mitti yoki faqat portlash qoldig'i bo'lgan. U boshqa yulduzning ko'p qismini yutib yuborgan. Shu bilan mo'jizaviy tarzda yana bir marta portlashdan omon qolgan. Agar siz oyga uchib yangi izlarni ko'rsangiz, bu u yerda boshqa odam borligini anglatmaydi. Bunday izlar millionlab yillar davomida saqlanib qolishi mumkin. Chunki oyda atmosfera yo'q. Hech qanday shamol, hatto asta-sekin izlarni yo'qotadigan yengil shabada ham yo'q. Kosmosda siz qo'llaringiz bilan ikki metal bo'lagini biriktirishingiz mumkin. Bu yerda kuch muhim emas, ularni bir-biriga bosish kifoya va tamom. Atmosferamizdagi kislorod metal yuzasida to'siq sifatida yupqa qatlam hosil qiladi. Shuning uchun buni yer yuzasida qilish imkonsiz. Faqat fazoda amalga oshira olasiz. Aytgancha, fazoda kosmik kemadan tashqarida skafandrni yechib bo'lmaydi. O'pkadagi havo tananing qolgan qismlaridagi kislorod kabi kengayadi. Odam yumaloq sharga aylanadi va ikki barobar kattalashadi. Yaxshi xabar ham bor. Ehtimol yetarlicha elastik bo'larsiz, shunda odam portlamaydi. Ozgina tasalli berdimi? Agar siz kosmosda ta'sirli filmni ko'rib yig'lay boshlasangiz, ko'z yoshlari oqmaydi. Ular ko'z soqqalari atrofida to'planadi. Ko'zlar qurib qoladi va yonayotganday bo'ladi. Tanadagi har qanday suyuqlik, shu jumladan tilning yuzasi ham bug'lanadi. Aytgancha, kosmosda olov yonmaydi. Olov kislorod bo'lganda yonadi. Kosmosda u yo'q. Agar raketada yong'in chiqsa, siz shunchaki shamollatish tizimini o'chirib qo'yishingiz kifoya. Tortishishning kamayishi oqibatida tutun va erish sodir bo'lsa, hamma narsa yanada murakkablashadi. Oddiy ko'pikli yong'inga qarshi vositalar foyda bermaydi, chunki u tasodifiy ko'pik chiqaradi. Hozir olimlar yong'inni tovush to'lqinlari yordamida o'chiradigan o't o'chirgich yaratmoqda. Tovush qanchalik baland bo'lsa, shunchalik katta olovni o'chiradi. Lekin fazogirlar juda yuqori tovushdan kar bo'lib qolishi ham mumkin. Qora tuynuk oddiy och yirtqichga o'xshamaydi. U shunchalik katta tortishish kuchiga egaki, undan hech narsa qochib qutula olmaydi. Biror narsa qaytib kelmaydigan nuqtaga, ya'ni voqea joyiga yaqinlashganda yo'qoladi va ortga qaytmaydi. Ammo kvant fizikasi ma'lumotlarni yo'q qilish mumkin emasligini aytadi. Bu haqiqiy paradoks. Stephen Hawking qora tuynuklar voqealar ufqiga ega emasligiga ishongan. Ehtimol ular aniq ufqlarga egadir. Tuzoq faqat olingan quvvat qandaydir tarzda chiqib ketganidan keyin bir muncha vaqt paydo bo'ladi. Lekin boshqa shaklda.
qora tuynuk ichiga biror narsa tushib qolsa, shakli o'zgaradi va spagetti kabi cho'ziladi. Tortishish kuchi obyektni bir tomonlama cho'zishga va boshqa tomondan itarishga harakat qiladi. Makaron kabi. Aytgancha, atom kattaligidagi qora tuynuk ulkan tog'ning massasiga ega. Somon yo'lining markazida 1 milliard quyoshga teng massaga ega bo'lgan o'qchi A deb nomlanuvchi qora tuynuk bor. Lekin baxtimizga u bizdan ancha yiroqda. 23 mingdan ortiq o'lchami futbol topiga teng kosmik qoldiqlar sayyoramiz ustida soatiga 28 ming kilometr tezlikda aylanadi. Ularning ba'zilari kichik sharga teng. Kosmik chiqindilar bu tabiiy meteorit zarralari yoki yer yuzida yaratilgan mahsulotlar zarralaridan iborat qoldiqlardir. Meteoritlar quyosh atrofida aylanadi, qoldiqlar esa yer atrofida. Sun'iy yo'ldoshlardan tortib raketa kemalarigacha jami 9 mingga yaqin qurilma ishga tushirilgan. Bunday tezlikda hatto kichkina qoldiq ham kosmik kemaga zarar yetkazishi mumkin. Galaktikalar, sayyoralar, kometalar, asteroidlar, kosmik jismlar, fazoda ko'rish mumkin bo'lgan narsalar koinotning 5% dan kamini tashkil qiladi. Qora materiya atamasi kosmosdagi eng katta sirlardan biri. U barcha ko'rinmas narsalar uchun ishlatiladi. U koinotning 25%ini, qora energiyasi qolgan 70%ini tashkil qilishi mumkin. Bu haqida ma'lumotlar kam, ammo koinot aynan qora energiya tufayli kengaymoqda deb ishoniladi. Qora materiya esa aksincha bu jarayonni sekinlashtiradi. Qora materiya bizga ma'lum bo'lgan usullar bilan o'zaro ta'sir qilmaydi. Aks holda biz qora materiya bilan galaktikalarni kashf qilishimiz mumkin edi. Misol uchun yangi sayyoralar va shunga o'xshash obyektlarni. Astronomlar biz koinotda ko'rishimiz mumkin bo'lgan eng katta tuynukni topdilar. U milliard yorug'lik yiliga teng ulkan bo'shliqdir. U tasodifan kashf qilingan. Tadqiqot guruhining bir a'zosi zerikdi va sovuq nuqta yo'nalishi bo'yicha ishlar qanday ketayotganini tekshirib ko'rishni xohladi. Bu koinotni teng ravishda to'ldiradigan termal radiatsiya. U 14 milliard yil oldin katta portlashdan keyin paydo bo'lgan. Lekin buning o'rniga kutilganidan ancha sovuqroq ulkan maydon topildi. Radio signallar kuzatila boshlandi, ammo undan hech qanday signal yo'q edi. Bu galaktikalar yoki klasterlar yo'qligini anglatdi. Sovuq tufayli qora yoki oddiy materiya ham mavjud emas degan xulosaga kelindi. Ulkan tuynuk bo'sh va qora energiyadan iborat bo'lishi mumkin. Yorug'lik hali ham undan o'tadi. Bu kosmosdagi yagona bo'shliq emas, balki topilganlarining eng ulkanidir. Yulduz atrofidagi hudud yashashga yaroqli. Uni o'rab turgan sayyoralarda suv mavjud bo'lsa albatta. Agar bizning sayyoramiz Pluton o'rnida bo'lganida, u quyoshdan juda uzoqda bo'lar va atmosferaning katta qismi muzlab qolar edi. Agar Merkuriy o'rnida bo'lsa, unda issiq tufayli sayyoradagi barcha suv shunchaki bug'lanib ketardi. Bizniki kabi yashashga yaroqli zona oltin o'rtalik zonasi deb ataladi. Sayyoralarning joylashishiga qarab, ularning yuzasida hayot mavjud yoki yo'qligini tushunishingiz mumkin. Lekin Yupiterning yo'ldoshi qoidani chippakka chiqaradi. U yashash zonasidan tashqarida, lekin iliq. Bu quyosh tufayli emas. Yupiter va uning yo'ldoshlari Yevropani energiya bilan ta'minlaydi. Yevropa Yupiter atrofida aylanar ekan, shakli o'zgaradi. Xuddi yerdagi to'lqinlar harakatiga o'xshab, suv to'lqinlari oy ta'sirida shaklini o'zgartiradi. Qattiq obyekt bilan ham xuddi shunday narsa sodir bo'ladi. Energiya obyektga shunday ta'sir qiladi. Tennis koptogini eslang, urushdan oldin uni isitish uchun bir necha marta yerga urishadi. Keyin zarba paytida koptok to'g'ri harakatlanmaydi. Yevropaning yuzasi muzlagan, ammo muzda yoriqlar bor. Muzning bu qismlari siljiydi va yana muzlaydi. Agar siz qishda shimoliy muz okeani ustidan uchib o'tsangiz, shunga o'xshash narsani ko'rishingiz mumkin. U yerdagi muz qatlamlari doimo yorilib, muzlab turadi. Shu bois Yevropa butunlay muzlab qolmaydi. Olimlarning fikricha, muzli yuzi ostida okean bo'lishi mumkin va Yevropa bu sodir bo'ladigan yagona sun'iy yo'ldosh emas. Yupiterning boshqa yo'ldoshi Io ham shunday to'lqin kuchlari tufayli issiq. Ioda vulqonlar doimo otilib turadi. Kosmik jismlarni isituvchi va ularni energiya bilan ta'minlovchi faqat quyosh emas. Ko'pgina mutaxassislar koinotning taxminan 20 milliard yil ichida qulashi mumkinligiga ishonadilar. U doimo kengayib bormoqda. Demak, kichik holatdan shakllangan. Agar boshlanishi bo'lsa, ehtimol oxiri ham bo'ladi. Nazariyaga ko'ra, o'sish sekinlashadi va tortishish koinotning qisqarishiga olib keladigan tartibsizlikka sabab bo'ladi. Galaktikalar, yulduzlar, sayyoralar,
kosmik jismlar betartib harakatlana boshlaydi va bir-birini yo'q qiladi. Bu katta portlashning aksi bo'ladi. Bu ma'lumotlar sizga qiziq tuyuldimi? Bundan-da qiziqarliroqlari bilan tanishishni istasangiz, Expert Media kanaliga obuna bo'ling. Agar yer o'rtasidan kesilsa, uning barcha qatlamlarini ko'rish mumkin. Bu ichki yadro. U sizning pechingizdan taxminan 40 marta issiqroq. Bu mantiya, issiq lava manbayi. Bu yer qobig'i, hammamiz yashaydigan qattiq yuza. Agar siz yuqoriga qarasangiz, atmosfera va ozon qatlamidan tashqari yana ko'p narsalarni ko'rishingiz mumkin. Yaqinda sayyoramizni radiatsiyadan himoya qiluvchi g'alati pufakcha kashf qilindi. Bu yerning magnit maydoni emas. U radio to'lqinlardan tashkil topgan. Radio chastota spektrida bizning sayyoramiz yangi yil archasi kabi porlaydi. Lekin bizni super uzun to'lqinlar qiziqtiradi. Suv osti kemalari bilan aloqada bo'lishga imkon beradiganlari. Radio to'lqinlar yorug'lik to'lqinlari yoki oddiy okean to'lqinlariga o'xshaydi. Ikki cho'qqi orasidagi to'lqin uzunligi masofasiga e'tibor bering. Ma'lum bir vaqt oralig'idagi bu to'lqinlar chastota deb ataladi. Masalan, bu oralig'da soniyasiga 10 ta to'lqin mavjud. Bu to'lqinning chastotasini taxmin qila olasizmi? Ha, bu 10 Gz. Mobil telefonlar 300 dan 3000 MHz-gacha bo'lgan to'lqinlardan foydalanadi. Shuning uchun bu raqamga yana 6 ta 0 qo'shing. Lekin bunday chastota to'siqlardan yaxshi o'tmaydi. Tunnelda aloqa odatda yo'qoladi. Buning sababi shundaki, uning ichida radio to'lqinlarni susaytiradigan metal material mavjud. Sho'r suv ham xuddi shunday. Agar suv osti kemasi chuqurroq harakatlansa, qalin suv qatlami signalni zaiflashtiradi va aloqa yo'qoladi. Uni qo'llab-quvvatlash uchun biz to'lqinlarni kamroq, lekin uzoqroq yuboramiz. Bir xil vaqt oralig'ida qisqa to'lqinlarning chastotasi uzoq to'lqinlarning chastotasidan uzunroq bo'ladi. Shuning uchun ular shunday deb ataladi. Uzun to'lqinlar. Ma'lum bo'lishicha, bu to'lqinlar butun yer yuzida va hatto kosmosda ham tarqaladi. Shu joyi yanada qiziqarliroq. To'lqinlar quyosh radiatsiyasining zarralari bilan to'qnashadi. Ko'pchilik uchun quyosh do'stona ko'rinadi. Axir u yorug'lik va issiqlik beradi. Lekin u zararli nurlanishga ham ega. Quyoshdagi materiyaning har bir chaqnashi radiatsiyaning yanada ko'proq tarqalishiga olib keladi. Bu zarralar xuddi radio to'lqinlar kabi yerga yetib boradi. Ular quyoshdan yergacha 150 million kilometr masofani 8 daqiqada bosib o'tadi va qalqon vazifasini bajaradigan pufakchamizga uriladi. Quyoshdan keladigan radiatsiya zarralari yer atrofidagi radiatsiya to'siqlarida to'planadi. Magnit maydoni ularni ushlab turadi. Yangi kashf etilgan ultra uzun to'lqinlar pufakchasi bu radiatsiya to'sig'ining pastida joylashgan. Bu zararli to'lqinlarni qaytarishga yordam beradi. O'tkazilgan tadqiqotlar tahlili ilgari radiatsiya to'siqlari pastroq va yerga yaqinroq bo'lganligini tasdiqladi. Ammo bizning radioaktiv nurlardan faol foydalanishimiz bu to'lqinlar to'sig'ini balandroqqa ko'tardi. Hech kim bunday ta'sirni kutmagan edi. Ammo bu bizga kelajakda kosmonavtlarni himoya qilish imkonini beradi. Yer yuzida biz magnit maydon bilan himoyalanganmiz. Hatto quyosh shamolining zaryadlangan zarralari sayyoramiz qutblaridagi havo zarralari bilan birlashib, porlashini ham ko'rishingiz mumkin. Bu qutb yog'dusi deyiladi. Uning go'zalligiga qoyil qolgan holda, yer bizni zararli nurlardan qanday himoya qilishini bilib olasiz. Lekin yerning magnit maydondan tashqarida bizni hech narsa himoya qilmaydi. Bu ko'p oylarni xalqaro kosmik stansiyada o'tkazadigan astronavtlar uchun katta muammo. Ehtimol olimlar kosmik stansiyalar va transport vositalari atrofida ultra uzun to'lqinlardan himoya tizimini kashf qilishar. Bunday to'siq boshqa sayyoralarga ham foydali bo'lardi. Biz Marsni egallamoqchimiz. Ammo unda magnit maydon yo'q va hech narsa bizni nurlanishdan himoya qilmaydi. Ammo sun'iy to'siq yaratilsa, zararli nurlanishni sezilarli darajada kamaytirish mumkin. Atmosfera bizni himoya qiladigan yana bir ko'rinmas to'siq. U qavat-qavat tortga o'xshaydi. Har bir qavat o'ziga xos xususiyatlarga ega. Biz yashayotgan eng quyi qatlam troposfera. Bu qatlam sayyoradagi barcha havo massasining 80% ini o'z ichiga oladi va unda suv bug'i mavjud. Ob-havo ham aynan shu qatlamda shakllanadi. Quyosh yerga quvvat nurlarini yuboradi. Sayyora yuzasi ularni aks ettiradi va troposferadagi havoni isitadi. Bu iliq havoni harakatga keltiradi va sovuq havo bilan joy almashadi. Barcha shamollar, siklonlar va tornadolar aynan troposferada, taxminan
12 kilometr balandlikda hosil bo'ladi. Shuning uchun yo'lovchi samolyotlar 10 kilometr balandlikda uchadi. Shamol va boshqa yomon ob-havo sharoitlari bu hududga kam ta'sir qiladi. U yerdagi havo yerdagi kabi zich emas. 1,5 kilometr balandlikda uchish biskvit ustida harakatlanishga o'xshaydi. Oddiy emas, to'g'rimi? Lekin 10 kilometr balandlikda uchish muz ustida sirpanishga o'xshaydi. Deyarli qarshilik yo'q. Bir o'q bilan ikki quyon ovlanadi. Yoqilg'i tejash va yo'lovchilar xavfsizligi kabi. Ammo u yer juda sovuq va nafas olish mumkin emas. Sovuqligining sababi issiqlikni yutib, bir-biriga o'tkazadigan havo molekulalari juda kam. Shuning uchun ham samolyotlar har ehtimolga qarshi kislorodli niqoblar bilan jihozlangan. Keling, bu yerda biroz sayr qilamiz. Bu stratosfera. Havo molekulalari kam. Ayni joyga ob-havoni bashorat qilish uchun zarur bo'lgan kompyuterlar bilan jihozlangan kichik sharlar, meteozondlar uchiriladi. Atmosferaning bu qismida ozon qatlami mavjud. Zararli ultrabinafsha nurlarga qarshi qalqonimiz. Ozon kislorod bilan deyarli bir xil. Faqat u 3 atomga ega. Zararli ultrabinafsha nurlar bizning atmosferaga kirganda ular ozonga ro'baro' bo'lishadi. Nur molekulalarni 2 va yana 1 kislorod atomiga ajratadi. Molekula ichiga qullab, nur issiqlikka aylanadi. Lekin ozon tezda qayta tiklanadi va ozon molekulasi yana bizni himoya qilishga tayyor. Bu ko'rinmas qalqon bizni nurlanishdan qutqaradi. U yer yuzidagi barcha hayotni shakllantirgan. Insoniyat rivojlangan sari freon gazi atmosferaga tobora ko'proq chiqa boshladi. Avvallari uni muzlatkichlarda qo'llashgan. Bir xlor atomi freon molekulasidan ajralib chiqib, kislorod atomiga qo'shilgan. Natijada ozon avvalgidek qayta tiklana olmadi. Yaxshiyamki, freondan foydalanish taqiqlandi va ozon qatlami tiklana boshladi. Olimlar bu jarayon 21. asrning o'rtalarida tugashini kutishmoqda. Stratosfera taxminan 50 kilometr masofada tugaydi. Keyingi qatlam mezosfera, barchasidan eng sovug'i. U yerdagi o'rtacha harorat -95 daraja. Muzlatkichdagidan 5 barobar sovuqroq. Mezosferada yerga qarab tushayotgan meteoritlar havodagi ishqalanish tufayli alangalana boshlaydi. Keyin butunlay yonib ketadi. Bu yerdagi havo samolyotlar yoki sharlar parvozi uchun juda kam, ammo sun'iy yo'ldoshlar uchun juda zich. Shu bois ularning hech biri bu qatlamda parvoz qilmaydi. Keyingi qatlam dengiz sathidan 90 kilometr balandlikda boshlanadi va 800 gacha davom etadi. Bu San-Fransiskodan Las-Vegasgacha bo'lgan masofaga teng. Bu qatlam orqali Karman chizig'i o'tadi. Yer va kosmos o'rtasidagi chegara. Termosfera kosmik kemalar va sun'iy yo'ldoshlar uchadigan joy bo'lib, unda xalqaro kosmik stansiya ham joylashgan. Termosferadagi harorat tez sur'atlar bilan ko'tariladi. Quyosh faolligi uchun u pechga nisbatan 10 marta issiqroq, lekin bu issiqlik u yerda sezilmaydi. Chunki issiqlik tashuvchi havo molekulalari shunchalik kamki, biz ular orasida tom ma'noda suzamiz. 3 tomchigina suvi bo'lgan katta basseynni tasavvur qiling. Bu aynan termosfera. Egzosfera atmosferaning eng yuqori va havo pufakchamizning eng keng qatlami. Olimlarning fikricha, uning chegarasi oyga bo'lgan yo'lning yarmigacha, ya'ni 193 000 kilometr masofaga cho'zilgan. Bu nuqtada quyosh nurlanishining bosimi yerning tortishish kuchidan ortib keta boshlaydi. U hali ham bizning atmosferamizning bir qismi, ya'ni kosmik parvozlarni amalga oshirgan va xalqaro kosmik stansiyaga tashrif buyurgan kosmonavtlar aslida yer atmosferasini tark etmagan bo'ladi. Qadimiy quyosh tizimida aslida hali to'liq o'rganilmagan juda ko'p hodisalar bor. Neptun ortida noma'lum sayyora yashirin degan mish-mishlar mavjud. Pluton vulqonlaridan muz otilib chiqadi. Marsdagi ulkan kraterlar esa o'z bag'riga Amerika Qo'shma Shtatlarini sig'dira oladi. Keling, quyosh tizimi haqidagi eng sirli faktlarni muhokama qilib, bu haqiqatmi yoki yo'qligini bilib olamiz. Quyosh tizimi 4.6 milliard yoshda. U balki allaqachon nafaqaga ham chiqqandir. Olimlar qo'lga kiritgan eng qadimgi materiallarni o'rganib, shunday xulosaga kelishdi. Albatta, men meteoritlarni nazarda tutyapman. Venerada shlyapa kiyib yura olmaysiz. Ha, u yerda oyoqda tura olmaysiz. Sayyorada doim kuchli shamol esadi. Havo oqimlari sayyoraning aylanish tezligidan 50 baravar tezroq harakat qiladi. Bu shiddatli shamollar hech qachon to'xtamaydi.
vaqt o'tishi bilan ular yanada kuchayishi mumkin. Natijada imkon qadar tezroq bu yerdan qochishni xohlab qolasiz. Quyosh tizimidan chiqish uchun yerdan 17.7 milliard kilometr masofa uzoqqa uchishingiz kerak bo'ladi. Balki buning uchun Google xaritalardan foydalanarsiz. Siz metan gazi haqida aniq eshitgansiz. U tabiiy jarayonlarda, ya'ni vulqonlar faoliyati natijasida hosil bo'ladi. Shuning uchun bu gaz faqat Mars atmosferasining bir qismi emas, ammo bu ham olimlarni adashtiradigan ma'lumot. Gap shundaki, Marsdagi metan miqdori o'sishda davom etmoqda. Insoniyatning eng kuchli olimlari ham bu qayerdan kelganini tushuna olmayapti. Hozircha ilgari Pluton sayyora bo'lganini eslasangiz kerak. Lekin 2006-yilda bu unvonni yo'qotdi. Keyinchalik yana mitti sayyora sifatida tan olingan. O'tmishi shunaqa biroz chalkash, ammo bu samoviy jismning eng hayratlanarli tomoni shundaki, uning diametri Amerika Qo'shma Shtatlari kenglikdan ham kamroq. O'zingiz baho bering. AQShning Maine'dan Kaliforniya shimoligacha bo'lgan uzunligi taxminan 4506 kilometrni tashkil qiladi. Plutonning diametri esa 2370 kilometr. Agar Pluton Qo'shma Shtatlar markaziga joylashtirilsa, Ayova, Kanzas va Nebraskadan deyarli hech narsa qolmaydi. Unchalik yaxshi fikr emas. Keyingi qahramonimiz Uran. Uran yon tomoniga aylanadi. Astronomlar ushbu g'ayrioddiy vaziyat nima bilan bog'liqligi haqida bir fikrga kelishmagan. Balki o'tmishdagi kuchli to'qnashuvlar aybdordir, lekin bu shunchaki nazariya. Aytgancha, Uran yon tomoniga aylanadigan yagona sayyora. Quyosh aql bovar qilmaydigan darajada ulkan yulduz. Dalillarni keltiramiz. Quyosh tizimining umumiy massasining 99.186%ini Quyoshning o'zi tashkil qiladi. Xususan vodorod va geliydan iborat. 0.14%ini Quyosh tizimining 8 sayyorasi massasi egallagan. Yer Quyosh tizimidagi yagona tektonik faol sayyora bo'lmasligi mumkin. Astronomlar Merkuriyda jarlikka o'xshash shakllarni payqashdi. Agar ular mavjud bo'lmasa, noto'g'ri tektonik faollik sayyora hajmining qisqarishini tushuntirishi mumkin. Ko'pincha ilmiy fantastik filmlar qahramonlari asteroidlar orasiga tushib qolishadi. U yerda ular samoviy kemalarini halokatdan asrash uchun tahdid solayotgan son-sanoqsiz jismlardan qochishlari kerak bo'ladi. Xafsalangizni pir qilayotganim uchun uzr, lekin bu shunchaki o'ylab topilgan narsa. Astronomlarga ma'lum bo'lgan yagona asteroid kamari Mars va Yupiter o'rtasida joylashgan. Bu hududda minglab asteroidlar mavjud, lekin ular orasidagi masofa juda katta. Shu sababli ham to'qnashuv ehtimoli deyarli 0 ga teng. Men yana chalkashib ketdim. Kechirasiz. Neptun orbitasidan tashqarida kamroq o'rganilgan Kuiper kamari joylashgan. U ulkan muz jismlaridan iborat. Bu shakllanishning eng sirli tomoni shundaki, olimlar uning harakatining mohiyatini izohlay olmaydilar. Ularning Neptun bilan bog'liq bo'lgan yagona farazlari, u bizning ko'zimizdan ulkan sayyorani yashirib turgan bo'lishi mumkin. Bu o'ylab topilgan samoviy jismga allaqachon nom ham berilgan. Tasdiqlash yoki rad etish uchun faqat kutish kerak xolos. Yerdagi vulqonlar Pluton vulqonlaridan farq qiladi. Muz va olov kabi. Hech bir mubolag'asiz aynan shunday. Agar sayyoramizdagi vulqonlar lava purkassa, Pluton vulqonlari muz otadi. Muzlagan suv kengayadi, bosim ko'tariladi, muz otilib chiqadi va krio vulqonlar paydo bo'ladi. Saturnning yo'ldoshlaridan biri Yapet o'ziga xos ko'rinishga ega. U ikki rangdan iborat. Uning teng yarmi yorug', qolgan qismi esa dahshatli zulmat qo'ynida. Olimlar haligacha bu topishmoqqa javob topisha olmagan. Pluton, aniqrog'i uning atmosferasi haqida yana bir qiziq fakt. Birinchidan, u mitti sayyora yuzasidan, masalan, Yer atmosferasiga qaraganda ancha balandroqda joylashgan. Bundan tashqari, Pluton atmosferasi 20 dan ortiq qatlamlardan iborat. Ularning har biri juda zich va sovuq. Biz quyosh ichida yashaymiz. Yo'q, biz albatta bizdan 150 million kilometr uzoqlikda joylashgan qaynoq doiraning aholisi emasmiz. Gap shundaki, quyosh atmosferasi uning ko'rinadigan chegaralaridan tashqariga chiqadi. Bizning sayyoramiz uning ichida joylashgan. Shu tarzda quyosh qutb yog'dusi kabi
g'ayrioddiy hodisani keltirib chiqaradi. Yupiterdagi okean quyosh tizimidagi boshqa sayyoralarga qaraganda ancha katta. Lekin yodda tuting, u yerdagidan butunlay farq qiladi. Yupiterdagi okean suvdan emas, vodoroddan iborat. Uning chuqurligi 40 ming kilometr. Bu deyarli yerning aylanasiga teng. Quyosh atmosferasi uning yuzasiga qaraganda kengroq joy egallagan. Yulduz yuzasidagi harorat 5,5 ming daraja Selsiyga yetadi. Atmosferaning yuqori qatlamlari esa bir necha million darajagacha qiziydi. Olimlar quyosh chaqnashlari ushbu hodisa bilan bog'liq bo'lishi mumkin deb gumon qilmoqdalar. Odamlar Saturn halqalarini 17-asrdayoq kashf qilishgan. Ammo yaqinda Saturn bu borada yagona emasligi ma'lum bo'ldi. Uran, Neptun va Yupiterning ham o'z halqalari bor, ammo ular juda yupqa va sezishning deyarli imkoni yo'q. Mars, Venera va Yer kabi sayyoralar esa qattiq jinslardan tashkil topgan. Shuning uchun ularning halqalari yo'q. Bizning quyosh tizimimiz Somon yo'li galaktikasida yagona emas. Undan tashqari 100 milliardlab boshqa tizimlar mavjud. Bu faqatgina bizning galaktikamizda. Endi butun koinotda qancha tizimlar borligini tasavvur qilib ko'ringa. Yer yuzida istalgan vaqtda Marsdan tushgan toshga qoqilib ketishingiz mumkin. Olimlar Sahroi Kabir cho'li, Antarktida va sayyoramizning boshqa qismlaridan topilgan meteoritlar tarkibini tahlil qilib, aql bovar qilmas xulosaga kelishdi. Ular Mars sayyorasiga tegishli. Merkuriy quyoshga yaqin joylashganligi sababli, ko'pchilik uni eng issiq sayyora deb hisoblaydi. Lekin ular adashadi. Aslida Venera quyoshdan Merkuriyga qaraganda 48 million kilometr uzoqroqda joylashgan. Ammo u yer ancha issiq. Venera atmosferasi yupqa, ammo yernikidan 100 marta zichroq. Bundan tashqari uning qobig'i deyarli butunlay is gazidan iborat. Shu sababli Venerada harorat Selsiy bo'yicha 468 darajagacha ko'tariladi. Qo'rboshinni eritish uchun yetarli deb o'ylayman. Merkuriydagi maksimal harorat esa atiga 427 darajani tashkil qiladi. Yupiterning yo'ldoshi Io yuzasidagi yuzlab vulqonlarning faolligi tufayli doimiy tartibsizlikka hukm qilingan. Agar siz u yerda bo'lsangiz, bu vulqonlarning ta'sirini albatta sezasiz. Ammo butun quyosh tizimidagi eng katta vulqon u yerda joylashmagan. U Marsdan qo'nim topgan. Bu monstrning o'lchami deyarli Arizona shtatidek keladi. Balandligi esa Everest bilan bir xil. Qanday qilib u shunday hajmga erishishga muvaffaq bo'ldi? Javob oddiy. Marsda tortishish kuchi yerdagi kabi kuchli emas. Hatto eng kichik samoviy jismlar ham o'z yo'ldoshiga ega bo'lishi mumkin. U ko'rinadigan darajada bo'lishi shart emas. 1993-yilda Galileo kosmik kemasi diametri taxminan 32 kilometr bo'lgan kichik asteroidni kashf qildi. Uning diametri 1,5 kilometrga yaqin bo'lgan yo'ldoshi ham bor edi. Shundan beri astronomlar quyosh tizimidagi eng kichik sayyoralar atrofida aylanib yurgan jismlar massasini aniqlay boshladi. Marsdagi Mariner vodiysi AQShdagi Grand Canyondan 10 baravar katta. Olimlarni Marsning tektonik jihatdan faol sayyora emasligi hayratda qoldirdi. Yupiter yuzasida buyuk qizil nuqta deb nomlanuvchi hayratlanarli hudud mavjud. Astronomlar bunga sayyorada asrlar davomida davom etayotgan bo'ron sababchi ekanligini aniqladilar. Ammo 20 yil oldin olimlar hududning qisqara boshlaganini tushunishdi. Bugungi kunda bu avvalgidan 2 barobar kichik hajmga ega. Lekin dog' hali ham yerdan 1,5 barobar katta. Har bir galaktika markazida juda katta qora tuynuk bor. Ophiuchus yulduz turkumida joylashgan NGS 6420 galaktikasida ikkita supermassiv qora tuynuk mavjud. Olimlar kelajakda bu qora tuynuklar to'qnashib ketadi deb ishonishmoqda. Xo'sh, agar ikkita qora tuynuk to'qnashsa nima bo'ladi? Qora tuynuklarning to'qnashuvi shunchalik kam uchraydigan hodisaki, uni jonli kuzatish tarixda hech qachon bo'lmagan. Ammo biz kompyuterda bu to'qnashuv natijasini simulyatsiya qila olamiz. Shunga o'xshash narsalarni qilishdan oldin qora tuynuklarning qanchalik zichligini tushunish kerak. Supermassiv qora tuynukning og'irligi bizning quyoshimizdan bir necha million, balki milliardlab marta og'irdir. Bizga ma'lum bo'lgan eng katta qora tuynuk Holmberg 15 AU galaktikasida joylashgan. Uning diametri 15 ming yorug'lik yiliga teng. U bizning quyoshdan 170 milliard marta og'irroq. Xullas, to'qnashib ketsa nima sodir bo'ladi? Umuman olganda, bunday falokat yuz bergan taqdirda ikkita ehtimoliy oqibat mavjud.
Aniq nima sodir bo'lishi ularning harakat yo'nalishiga, aylanish tezligi va to'qnashuv burchagiga bog'liq. Agar ikkala qora tuynuk yuqori tezlikda aylansa va to'g'ri burchak ostida to'qnashsa, kattasi kichkinarog'ini itaradi va uni keng kosmosga chiqarib yuboradi. Bu ikki aylanayotgan tangalar to'qnashgandagi holatni yodga soladi. Ammo ikkinchi nazariya ko'proq haqiqatga yaqin. Katta ehtimol bilan qora tuynuklar bir-biriga ulkan tortishish kuchi sabab so'rilguncha asta-sekin yaqinlashadi. Oxir-oqibat birlashadi. Bunday jarayon nihoyatda qo'rqinchli. Shu tarzda hosil bo'lgan qora tuynuk qo'sh qora tuynuk deyiladi. Ikkita qora tuynuk birlasha boshlaganda, ular kosmik materiya tomonidan zararlangan katta massaga o'xshaydi. Ikkita qora tuynukning birlashish jarayoni doiraga aylanish deb ataladi. Asta-sekin qora tuynuklar bir-biriga yaqinlasharkan, titroq yo'qoladi va yangi qo'sh qora tuynuk har tomondan simmetrik holga kelguncha aylanaveradi. Bu vaziyatda ular yana atrofdagi hamma narsani shafqatsizlarcha yo'q qilib, ideal shakldagi disk hosil qiladi. To'qnashuv natijasida hosil bo'lgan energiya shunchalik ulkan bo'ladiki, qora tuynuk koinotimizning vaqt va mintaqasiga ham ta'sirini o'tkazadi. Bir tasavvur qilib ko'ring, ikkita qora tuynukning to'qnashuvi xuddi ulkan tosh otilganda suvda bo'lganidek koinot materiyasining tebranishiga olib keladi. Bu tebranishlar tortishish to'lqinlari deb ataladi. Biz ularni ilgari hech qachon ko'rmaganmiz, lekin ularni qo'lga kiritishimizga imkon beradigan yetarlicha kuchli vositalarni allaqachon kashf qilganmiz. Tebranishlargacha hali juda uzoq bo'lsa ham, albatta, vaqt o'tishi bilan biz yanada kuchli vositalarga ega bo'lamiz. Nega biz uchun bu tortishish to'lqinlarini qo'lga kiritish muhim? Keling, bu to'lqinlar Einstein nisbiylik nazariyasi uchun asos ekanligidan boshlaylik. Agar biz uni topsak, bu uning nazariyasining inkor etib bo'lmaydigan isboti bo'ladi. Bundan tashqari, o'zimizning xatti-harakatlar tortishishi haqidagi tushunchamizni sezilarli darajada yaxshilaymiz. Xulosa o'rnida, yuqoridagilarni umumlashtirib aytadigan bo'lsak, agar qarshingizda ikkita qora tuynuk borligini va ular to'qnashmoqchi ekanligini ko'rsangiz, u yerdan tezroq qochganingiz ma'qul. Kosmos juda noqulay joy. Ayniqsa insondek mo'rt mavjudot uchun. Yer yuzida bo'lsak ham, biz 70 darajadan yuqori haroratda yonib ketishimiz yoki xuddi shu raqamlar minus belgisi bilan ko'rsatilganda muzlab qolishimiz mumkin. Maxsus jihozlarsiz yashash imkoniyati bo'lmagan vakuum haqida nima deysiz? Agar biz koinot bilan bog'liq mavzularni muhokama qilsak, unda javoblardan ko'ra savollar ko'proq. Birinchidan, olimlar o'nlab yillar davomida uning qanday paydo bo'lganligi haqida bahslashmoqda. Bugungi kunda eng mashhur gipoteza bu biz yashayotgan zaminning katta portlash natijasida paydo bo'lganidir. Tasavvur qilinga, portlash bir soniyada ilmiy dunyoda yagona singular nuqta deb ataladigan makonda sodir bo'lgan. Bu cheksiz harorat va zichlikka ega g'alati joy. Insoniyatga ma'lum fizika qonunlarining hech biri u yerda ishlamaydi. Uning ko'lamini 14 milliard yil oldin sodir bo'lgan portlash oqibatlarini hali ham his qilayotganimiz bilan baholash mumkin. Hubble teleskopining kuzatishlariga ko'ra, galaktikalar hali ham bir-biridan uzoqlashmoqda. Ya'ni koinot hali ham kengayib bormoqda. Koinotdan tashqarida nima bor? Insoniyat bu haqda deyarli hech narsa bilmasligini hisobga olsak, juda g'alati savol. Lekin baribir javob berishga harakat qilib ko'ramiz. Eng ko'p e'tirof qilinadigani bu inflyatsiya deb ataladigan nazariyadir. Ya'ni bizning koinotimiz mutlaqo istisno emas. Aksincha, uning ko'plab o'ziga o'xshagan yoki o'xshamagan qo'shnilari bor. Ular kattaroq yoki kichikroq, hayot mavjud yoki butunlay o'lik bo'lishi mumkin. Masalan, ularning birida cheksiz ulkan okean bo'lsa, ikkinchisida yagona yakka shohga o'xshash g'alati mavjudotlar yashaydi. Fizikaning bizga tanish qonunlari u makonda ma'no kasb etmaydi. Masalan, boshqa olamda tortishish kuchi o'ziga tortmaydi, aksincha qaytaradi. Variantlar ko'p. Bunday shakllanishlar soni esa Google'dan ortiq. Google esa 10 dan 100-chi darajagacha bo'lgan sonni bildiradi. Ya'ni 10 dan keyin 100 dan 0. Ammo paradoks. Bu ajoyib olamlarning har biri o'z aholisi uchun cheksiz va noyobdir. Ular biz kabi soddalik bilan uni ajratilgan orolcha emas, balki mutlaqo cheksiz shakllanish sifatida qabul qilishadi. Buni o'lchamlari asta-sekin oshirilgan fotosurat bilan solishtirish mumkin. Bu holatda nima tasvirlangani tobora aniqlashib boraveradi.
bunday koinotlarning sonini hozirda yer yuzida mavjud bo'lgan barcha kitoblar sahifalariga sig'dirib bo'lmaydi. Aytgancha, hayot ssenariysi ham juda o'xshash bo'lishi mumkin. Lekin boshqacha yakun bilan. Masalan, boshqa galaktika aynan o'sha biznikiga juda o'xshaydi. Lekin faqat unda kommunizm endigina o'rnatilgan va odamlar hali ham 2 rubl 20 tiyinlik kalbasa uchun navbat kutishmoqda. Ehtimol 10-sonli koinotdagi 150-inchi sayyorada sizning mutlaq o'xshashingiz hozir ajoyib va mashhur Expert Media kanalini tomosha qilmoqda va u o'z kloniga ega bo'lishi mumkinligidan hayratda. Shunisi e'tiborga loyiqki, inflyatsiya qilinuvchilar soni 10 dan 100gacha bo'lgan Google Plexga yetganda, olamlarning rivojlanish tarixi muqarrar ravishda takrorlana boshlaydi. Shuning uchun kvant nazariyasiga ko'ra, cheksiz sonli olamlarning aholisi o'z klonlarining mavjudligidan qochib qutula olmaydi. Qo'shni olamlar bir-biriga o'zaro ta'sir qila oladimi? Ehtimol yaqin kelajakda biror narsa sodir bo'lar. Ritorik savol. Lekin agar bunday ssenariy amalga oshsa, uning oqibatlarini hatto eng jasur fantast yozuvchi yoki astrofizik ham bashorat qila olmaydi. Andromeda galaktikasining somon yo'liga muqarrar ta'siri bunday buyuk voqea bilan solishtirganda oddiy hodisadir. Shunchaki tasavvur qiling. Butunlay boshqa qonunlar bo'yicha yashaydigan dunyo biznikiga kirib, uni abadiy o'zgartiradi. Qo'shni koinotda faqat qora energetik quyqalar mavjud bo'lsa-chi? Yoki ehtimol biz tortishish kuchi ta'sirida birlamchi holatimizga tushib qolganmiz. Butunlay boshqa fizik qonunlar bizga qanday ta'sir o'tkazadi? Men g'alati, biroz paradoksal misol keltira olaman. 355 raqami va kentavr o'rtasidagi umumiy narsa nima? Yoki binafsha rang va kuydirgi o'rtasidagi kamida bitta o'xshashlikni toping. Bunday misollarni cheksiz keltirish mumkin. Lekin bu jarayondan maqsad bitta. Chegaramizni buzgan dunyo qanchalik diametral qarama-qarshi bo'lishi mumkinligini tushunish. Qanday bo'lmasin, biz hozirgacha o'z koinotimizning chegaralarini ko'ra olmayapmiz. Garchi biz uni shar shakliga ega deb hisoblasak-da, bu hech qachon sodir bo'lmasa kerak. Biz uchun koinot 14 milliard yorug'lik yili chegarasi bilan cheklangan. Bu afsonaviy Hubble teleskopi ko'ra oladigan masofa. Siz yulduzlar va galaktikalarni o'rganish uchun fazoda sayohat qilyapsiz. Bu rang-barang tumanliklar tez orada o'z vazni ostida qulab, yangi yulduzlar kabi portlaydi. Keling, bu qora tuynukdan ehtiyotkorlik bilan uzoqlashamiz. Uning tortishish maydoniga yaqinlashmagan ma'qul. Aks holda u sizni kosmik monster kabi yutib yuboradi. G'alati tuzilma ekanmi? Qandaydir yorqin devor. Agar diqqat bilan qarasangiz, har bir yorug'lik butun bir galaktika ekanligini tushunasiz. Devor 100 mingta shunday galaktikalardan iborat. Somon yo'lida 100 milliard yulduz bor. Ma'lum bo'lishicha, bu devorda kvadrillionta mavjud. Bu 10 dan keyin 15 ta 0 degani. Yulduzlar bizning quyoshimizga o'xshaydi. Bu ulkan narsa Janubiy qutb devori deb ataladi. U yerdan 500 million yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan. Taqqoslash uchun bizga eng yaqin yulduz Proxima Centaur bizdan taxminan 4 yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan. Raketalarga bu masofani bosib o'tish uchun 73 ming yil kerak bo'ladi. Shunday ekan, Janubiy qutb devoriga sayohat quyosh tizimi mavjud bo'lganidan ko'ra ko'proq vaqt oladi. Bu devor hatto fazo miqyosida ham juda katta. Uning hajmi 1.4 milliard yorug'lik yiliga teng. Taqqoslash uchun somon yo'lining o'lchami taxminan 100 ming yorug'lik yiliga teng. Lekin bu devor eng kuchli teleskopda ham ko'rinmaydi. Chunki manzarani somon yo'li to'sib qo'yadi. Uning yorqinligi bu devorni ko'zdan pana qiladi. Bu kuppa kunduz kuni yulduzli osmonni ko'rishga urinishdek gap. Olimlar qizil siljishni o'lchash orqali bu galaktika devorini aniqlashga muvaffaq bo'lishgan. Biz koinotdagi barcha jismlar harakatda ekanligini bilamiz. Ular milliard yil oldin sodir bo'lgan katta portlash tufayli bir-biridan uzoqlashib ketishgan. Galaktikalar harakatlanganda ularning yorug'lik to'lqinlari biroz o'zgaradi. Siljishni o'lchash orqali siz qaysi obyektlar qanday harakat qilishini tushunishingiz mumkin. Bu eng kattasi emas. Hali Gerkulesning buyuk devori ham bor. Shimoliy toj. Diametri 10 milliard yorug'lik yilidan ortiq bo'lgan galaktikalarning ulkan birlashmasi. Bu ko'rish mumkin bo'lgan koinotning taxminan 10% ini tashkil qiladi.
Devor koinotdagi eng yorqin elektromagnit hodisa, gamma nurlari yordamida aniqlangan. Ular hatto uning uzoq burchaklaridan ham ko'rinadi. Bunday portlashlar kamdan-kam uchraydigan hodisa. Somon yo'lida ular bir necha million yilda bir marta sodir bo'ladi. Agar qisqa vaqt ichida chaqnashlar bir joyda ko'p takrorlansa, unda o'sha joyda somon yo'liga o'xshash obyektlar mavjud bo'ladi. Koinotdagi yana bir yirik tizim bu kvazarlarning ulkan guruhidir. Uning diametri 4 milliard yorug'lik yiliga teng. Yorug'lik fotoni strukturaning bir tomonidan boshqa tomoniga o'tishi uchun sayyoramiz yoshiga teng vaqt kerak bo'ladi. Quyoshdan 6 milliard milliard marta og'irroq kvazarlarning ulkan guruhi. Olimlar bu tuzilmada kamida 73 ta kvazarni aniqlagan. Bu faol galaktika yadrolari vazifasini bajaradigan koinotdagi eng noodatiy obyektlardir. Kvazarning markazida atrofdagi materiyani yutib yuboradigan o'ta katta hajmdagi qora tuynuk joylashgan. Qora tuynuk materiyani dahshatli tortishish kuchi bilan o'ziga tortib, burmali disk hosil qiladi va bu disk dunyodagi eng kuchli nurlanish manbasiga aylanadi. Taqqoslash uchun bitta kvazarning nurlanishi bizning galaktikamizdagi barcha yulduzlarning nurlanishidan o'nlab va yuzlab marta kuchliroqdir. Shu bois, kvazarlarni juda uzoq masofalardan ham ko'rish mumkin. Axir bekorga ular olam mayoqlari deb atalmaydi. Olimlar koinot va uning ichki harakatlarini o'rganish uchun kvazarlardan foydalanadilar. Bizdan eng yiroq kvazarlardan biri 13 milliard yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan. U koinotdagi eng qadimgi obyektlardan biri. U katta portlashdan 690 million yil o'tgach paydo bo'lgan va quyosh tizimidan 3 barobar katta. U hali ham juda yorqin porlaydi. Quyoshdan 4 va ortidagi 14 ta 0 marta yorqinroq. Gigantning markazida quyoshdan 800 million marta og'irroq bo'lgan supermassiv qora tuynuk joylashgan. Bu ulkan obyektlar koinotning qurilish bloklari xolos. Qarang, mana quyosh tizimimiz. Endi biroz uzoqlashamiz. Bu bizning somon yo'li galaktikasidagi yulduzimiz. Yana uzoqlashamiz. Bu yerda galaktikalarning mahalliy guruhi. Barcha yorqin nuqtalar galaktikalar. Mana bu Andromeda. Bu uchburchak galaktika va yana boshqa o'nlab kichikroq galaktikalar. Ularning barchasi tortishish kuchi bilan bog'langan. Bu strukturaning o'lchami taxminan 10 million yorug'lik yiliga teng. Bu bizning galaktikamizning kengligidan 100 barobar katta. Yanada uzoqlashamiz. Bu sunbula yulduz turkumi. U mahalliy guruhdan 20 marta katta. Tarkibida 30 mingga yaqin turli galaktikalar mavjud. Ularning umumiy massasi quyoshdan taxminan 1 va undan keyin 15 ta 0 marta katta. Uzoqlashamiz. Laniakeya yulduzlar turkumi. Bu struktura yuqoridagisidan deyarli 3 barobar katta. Unga sunbula yulduz turkumi va boshqa kichik turkumlar kiradi. Unda 100 mingga yaqin galaktikalar aniqlangan. Bu hali hammasi emas, yana uzoqlashamiz. Bu nahang baliq superklasterlar majmuasi. Bu ulkan galaktika strukturasi 60 ga yaqin galaktikalar to'plamini o'z ichiga oladi. Shu bois galaktikalar cho'ldagi qum donalaridan ko'ra ko'proq deyiladi. Nima qilishni bilasiz? Uzoqlashtiramiz. Bu ko'rish mumkin bo'lgan koinot 500 milliarddan ortiq galaktikalar va taxminan 1 milliard trillion yulduzlar. Ko'rish mumkin bo'lgan koinot o'z tuzilishiga ega. Galaktikalar klasterlari biz ilgari ko'rganimizdek devor zanjirlarini hosil qiladi. Lekin bu iplar mutlaq bo'shliqning keng joylari bilan ajralib turadi. Bo'shliqlar deb ataladigan joylarda umuman materiya yo'q. U joyda bo'sh xonaga qaraganda kamroq molekulalar mavjud. Bu bo'shliqlardan biri juda sirli obro'ga ega. Sovuq qoldiq dog'. U katta portlashdan 380 ming yil o'tib paydo bo'lgan. Uning kengligi deyarli 1 milliard yorug'lik yiliga teng va u trillionlab yulduzdan tashkil topgan yuzlab va hatto minglab galaktikalarni o'z ichiga olishi mumkin. Bu nuqta koinotlarning to'qnashuvi natijasi bo'lishi ehtimoli bor. Bizning koinotimiz o'ziga xos pufak, devorlari va galaktikalar zanjiri bo'lgan ulkan yumaloq shaklda ekanligiga ishonishadi. Endi shunday pufakchalarning cheksiz raqamlarda mavjud ekanligini tasavvur qiling. Bu parallel yoki turli olamlar bo'lishi mumkin. Ko'p yillar oldin bitta pufak bizning koinot pufakchasiga yaqinlashdi. Ularning devorlari bir-biriga tegdi va ikkala koinot
bir muddat bog'landi. Xuddi ikki tomchi suv kabi. Lekin bu koinotlar harakatda davom etdi. Pufakchalar bog'langan maydon asta-sekin yupqalashdi. Aloqa uzilib qolguncha va ikkita pufakcha bir-biridan ajralmaguncha. O'sha paytda ikkinchi koinot bizning pufakchadagi materiyaning bir qismini yirtib tashladi va bo'shliqni tashqaridan boshqa koinot to'ldirdi. Koinotlar parallel holatga keldi. Olimlar ayni holatda sayohat qilish mumkinligini taxmin qilishadi. Bizning koinotimiz bo'ylab uchish abadiy davom etadi. Koinotlar aro parvoz undan ham ko'proq vaqt talab qiladi. Yaxshisi portallardan foydalanish kerak. Bir tomonida A, ikkinchi tomonida B nuqta bo'lgan varaqni tasavvur qiling. Butun varaq bo'ylab harakatlanish o'rniga chiziq to'g'ridan to'g'ri tutashishi uchun uni buklang. Kichik bir teshik ochish kifoya va sayohat bir necha daqiqa davom etadi. Ehtimol koinot bo'ylab eng qisqa yo'l qora tuynukdadir. Lekin qora tuynukka tushib qolsangiz, qanday omon qolish mumkin? Siz faqat yetarlicha hajmni tanlashingiz kerak. Hammasi tortishish kuchiga bog'liq. Tasavvur qilinga, siz qora tuynukka tushib qoldingiz. Unga qanchalik yaqinlashsangiz, u sizga shunchalik ta'sir qiladi. Bir nuqtada boshga ta'sir qiluvchi tortishish kuchi kuchayadi. Oyoqlarga ta'sir qiladigani aksincha va siz spagettiga aylanasiz. Ammo galaktikalar markazlarida joylashgan katta massali qora tuynuklarda tortishish kuchi asta-sekin o'sib boradi. Ular quyoshdan millionlab marta og'irroq va ancha katta bo'lishi mumkin. Lekin siz uchun tortishish kuchi u yerda deyarli bir xil bo'ladi. Shu bois sizga parvoz muammo tug'dirmaydi. Yana kim biladi? Balki ulkan qora tuynukka tushib omon qolsangiz, o'zingizni butunlay boshqa koinotdan toparsiz. Fizikaning umuman boshqa qonunlari qo'llaniladigan joydan. Lekin hozircha bu faqat nazariya xolos. Koinotdagi eng halokatli obyekt. Kvazar. Uydan 2 milliard yorug'lik yili uzoqlikdamiz. Biz koinotning chekkasiga yaqinlashib, vaqtning boshlang'ich manziliga yetamiz. Bu galaktika emas. Yuzlab galaktikalardan yorqinroq. 3 kilometrga cho'zilgan hayratlanarli quvvat manbai. Katta va kuchli obyekt aqlni lol qiladi. Ammo tajriba shuni ko'rsatadiki, kuch doimo xatarga tengdosh. U koinotdagi eng halokatli obyekt kvazarga o'xshaydi. Agar shunday bo'lsa, bizning sayohatimiz nihoyasiga yetishi mumkin. Bizning intihomiz allaqachon aniq bo'lgan. Koinotdagi eng halokatli, eng qudratli obyekt bu kvazardir. Yuzlab galaktikalardan yorqinroq. O'ta issiq gaz yig'indisi. Misli ko'rilmagan kuchning manbai chuqur bag'rida yashirin. Tanasining tubida zulmatga cho'mgan yuragida. 1 milliard quyosh og'irligidagi ulkan qora bo'shliq. U yulduzlarni parchalab, gazlarini so'rib oladi. Hech narsa qolmaguncha ularni iste'mol qilaveradi. Makondan abadiy yo'qolguncha. Siz bilan koinot bizga tuhfa qilishi mumkin bo'lgan eng yomon narsalarni ko'rdik. Yaratishi mumkin bo'lgan eng kuchli vayronkorni. Koinotning chekkasiga borish vaqti keldi. Endi buning imkoni bor. Videoga like bosing. Ekspert Media kanaliga obuna bo'ling.